Minimalizmni bitgan hovlini sizlarga hozir bitta to'liq video obzorini qilib beraman. Ikki sotiqda joylashgan Mirzo Ulug'bek tumani Mustang zapravkasini shunda orqasidagi mahallada. Kirishdan boshlab video obzorini qilib beramiz. Bu yerda faqatno eshigimiz joylashgan. Keyin bu yerda mashina kiradigan katta darvozamiz bitta mashina hovlimizga kiradi. Undan tashqari zdaniyamizni ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerda ortiqcha hiç narsa yok, minimalizmde bitken, içlerdeki remontları geçe. 2 sotuk binamızın kvadratı 260 kvadrat, endi hovlimizın to'liq bitti. Abzorini qilib beraman sizlarga. Bu yerda kirib kelishimiz bilan yozgi oshxona qovurish uchun bu yerda joy tashlab ketilgan. Keyin kichkinagina basseynimiz mana shu burchagimizda qilingan. Ko'rayotganingizdek, ichkari tarafi binamızın ko'rinishi. Endi planirovkani men sizlarga hozir bitta ko'rsatib tanishtirib o'taman. Kirish faqatno eshigimizni, shunda kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta katta zalimiz joylashgan. Bu zal xonaga ko'rayotganingizdek bo'lmagan, katta bo'lib turibdi. Oldi taraflari hammasi panoramali oyna, bu burchagimiz bo'lsa bo'lsa ko'cha tarafga qaragan. Hovlimiz uglovoy, o'zini yonida katta zelenli zonalar bor. Archali ekib juda chiroyli qilib qo'yilgan. Keyin bu xonamizdan shunda oshxonamizga o'tiladi. Oshxonamiz ham keng, mana shu bemalol oshxona mebelini yasattirsanglar, bu yog'iga stol qo'yib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilsa bo'ladi. Kafillarimizni ko'rayotganingizdek oppo rang, remontimizda ham ortiqcha ko'zni charchatadigan hech narsa yo'q. Hamma yoqda yarki ranglar ishlatilgan. Eshiklarimiz oppo, bu yerda ham zalimizdagi kafillarimiz ham oppolari tanlangan. Keyingi xonamiz bu birinchi qavatimizdagi bitta spanlamiz joylashgan. Bu spanlamizning oynalari panoramali, ham eshik, ham oyna bo'lib ochiladigan bu yerda eshiklarimiz qo'yilgan. Ko'rayotganingizdek, ikkita pozitsiyada ochiladi, ham fortishga bo'lib basen tarafiga qaragan. O'zini ichida sanuzeli va dushvayasi joylashgan. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng qo'limizdagi xonadan boshlaymiz. Bu yerda bitta bolalar uchun spanli qilingan. Ko'rasizlar, remontda hech qanaqa ortiqcha narsa yo'q. Minimalizmda strogi rangli, ko'zni charchatadigan unaqa narsalar yo'q. Juda ko'pchilik bizdan strogi uylarni so'rashyotdi. Mana bitta idealli taklif. Keyin bu yerda ikkinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. İkinci qavatimizdagi ikinci spanlamiz. Bu spanlamiz ham katta, oynaları ko'cha tarafga qaragan, bu yerda ham ko'rayotganingizdek polni oyna qilingan, lekin ochilishi mana shunaqa oyna bo'lib ochiladi. İkinci qavat bo'lganini hisobiga to'liq oyna ochiladigan qilinmagan. Keyingi xonamiz ota-onalar uchun mo'ljallangan spanlar. O'zini ichida garderobni xonasi va sanuzel joylashgan. Bitta katta spanlamiz. Bu yerda ham ko'cha tarafga, ham hovlimiz tarafga qaragan oynalari. Shunda o'zini yonida katta garderobni xonasi bor. Bitta katta garderobni xona, stroyni shkaf yasattirilsa bu yoqqa, keyin garderobnimizdan shunda sanuzelimizga o'tiladi. ...260 kvadrat, 2 sotuqli hovli yangi sotilib otdi. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Yana telefon qilib to'liq ma'lumot olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan Real Estate Murod.